Assalomu bugun sizlar bilan Nur Gamer va Abdulloh 001. Bugun sizlar bilan sayohat uyushtiramiz. Mana shu videoga bitta video oldik. Lekin mafiya hozir o'ynagan yo'q. Lekin mafiyaga biz video chiqarishimiz. Ketdik, ketdik. Mana do'stlar, o'yinni boshladik. Qanaqa? O'rgataman. Uzr do'stlar, videoni yoqish esimdan chiqib qoldi. Bilasindirek. Bilasindirek mana bittasini. Ozgina video bo'lsa ham olamiz do'stlar. Yoningizda bormi anaqa? Nima? Nima, taxta bormi? Taxta qilamanda. 8 ta kerak sandiqqa. Deyapti. Daraxtim 33 chiqdimi? Sandiqqa mana jigar, mana sandiq. Ala. Bitta yasa, bitta sandiq yasa. Ana yasadim, ey, key. Qara, men bitta daraxt qo'ydim. Ha. Kir. Kir sandiq ichiga. Ol. Qachon ol? Daraxtni ol. Oldim, qo'y. Kir ichkari qo'y bitta. Bitta qo'y. Oldim, ol. Ikki sandiq ichida tur, sandiq ichida. To'xta, to'xta. Mana, ol. Oldim, qo'ydim. Ol. Oldim, qo'ydim, ol. Oldim, qo'ydim. To'xta, hammasini qo'yib yuboray. Bo'ldi. Olaymi hammasini? Ha, hammasini ol. Hammasini bosib tur. Oldim. Oldim. Qo'y sen ham. Sen ham qo'y. Qo'yaymi? Ha. Hammasini qo'y. Bosib tur. Qo'yding. Oldim. To'xta, to'xta, to'xta. Sen ol. Hammasini? Ha, hammasini. Oldim. Oldim. Qo'ydim. Qo'y. Sen olma, qo'y. Qo'y, hamma. Ha. Xo'sh. Ol. Hammasini ol, ol. Men ham hammasini olaman. Men mafiyadan o'rgandim. Qani, qani? Sen ham hammasini qo'y. Yetadi. Hammasini ol endi. Ye, 64 tani ola olmadingmi? Va, ol 64 ta. Oldim. Oldim. Sandiqni olib yur. Olma, ki olmani ko'paytiramiz. Sindirmay tur. Kir ichkariga. Qo'ydim, ol. Oldim, qo'ydim. Qo'y sen ham. Sen ham qo'y. Ikkalasini ham ol. Ye. Ol. Bos. Bo'ldi. Oldim, qo'ydim, sen ham qo'y. Oldim, hammasini ol. Adashib ketyapman. Ol, hammasini ol. Oldim. Oldim. To'xta, to'xta. Qo'y, qo'ydim, sen ham qo'y. Hammasini. Oldim, ol sen. Ol. Oldingmi? Oldim. Qo'y. Qo'yim. Ol. Qo'y. Ko'rding? Shunaqa hamma narsani ko'paytirsa bo'ladi. Ye, tish deyapman-u. Ol, ol, ol. Oddiy yo'l, Adirbo, menga mafiya o'rgatdi. To'xta, boshqatdan. Olmay tur. Qo'ydim. Nechta bo'ldi? 5 ta. Qo'ying, hammasini oldim. Ha, to'xtab tur. Mana 32 ta bo'ldimi? 64 tani, 64 ta bilan 32 ta ol. Ol, hammasini ol. Do'stlar, shunaqa sizlar ham ko'paytirsanglar bo'ladi. Sandiqqa bitta sandiq topsanglar, ichiga narsa qo'ysanglar, olasizlar, olasizlar. Qo'yasizlar, qo'yasizlar. Sindirur. Versakni ham olib yur. Versakdan men короче endi bir ikkita narsalarni yasab kerak. Yeb qo'yadi. Qo'l borsa. Yasaymiz, turamiz. Hammasiga yasaymiz, hammasiga. 99. Bitta beraymi senga? Nima? Kerak bo'lsa. Bitta bu kerak, bitta bu kerak. Bu yetadi. Kechqurun unaqani ovlaymiz. Nima deydi? O'rgimchakda tutamiz, o'rgimchakda. Ovqat yeba endi. Go, go. Yur, go. Ozgina tosh, bitta toshga o'lik. Bitta mol tovuq, bitta ke billa o'ldiramiz. Hoy, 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 hoy. Abdulloh. Abdulloh 001. Tosh top, tosh, tosh, tosh top. Tosh, jigarlar. Tosh uchun Men bitta bolta beraymi? Ikkita bo'lib qoldi menda. Ikkita top, top. Qani, mana topdim. Bitta topdingmi? Qo'yim. Ha, sen qo'y. Qo'y. Ha, oldim, sen ham ol. Qo'ying oldin. Oldin man ana qilishim kerak, olishim kerak. Endi siz oling. Qo'ydim. Qo'ydim. Oldim. Oldim. Qo'ydim, qo'ying. Qo'ydim. Oldimmi? Oldim, oling. Oldim. Qo'ydim, qo'ying. Oling chiqmasin. Oldim. Qo'ying, oldin. Ha. Qo'ydim, qo'ying. Bo'ldi, qo'y. Olib qo'yapsiz. Qo'ydim. Ol, men To'xtang. Keyin qara. Ol. Qarang, qo'ying. Oldim men. Qo'ying. To'xtang, to'xtang. Ol. Ya. Ol, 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 ol. Menga bitta 12tasini qo'yib yubor. Bo'ldi. Meni ol sen ham. Ol sen ham 12tasini ol. Sandiqda biz keyin. Bo'ldi. Ha. Versak qo'yib yubor. Toshda aslaha yasamay tur. Versak qo'y. Versak ketdik. Qo'ydim, to'xtang. Ket. Ikkita pechka, bitta bino. Bitta bolta. Bitta lapat. Kirka. Ha? Qaqa. Bo'ldi. Oladigan. Bo'ldi, chivalo qolmadi, chivalo. Men shu yerdan hech qayerga qochmayman. Mazza. Hamma narsada ikkita bo'lib qoldimi? Bitta, ikkita, qo'y topaylik bitta. Bitta qo'y topsak bo'ldi. Qoch. Ana, ana. Olib kel. Nima aytar ekan, telefoningizni beraman. Qo'lim tayyormi? Hozir. To'la. Qo'y oldim. Ana bag'ri. Sandiqni qo'y. Nima qiladi choy? Choy ichasanmi? Qachon o'ynaymizmi? Ha, hali rog'am ichiraman. Qo'y. Hozir. Hozir. Qo'y, qo'y, qo'y. Hozir chiqaman. Katta o'ynab turaman o'zim. O'zi sana. Qo'ydim. Oldim, oldim, qo'ydim, qo'ydim. Oldim, oldim, qo'ydim, qo'ydim. Oldim, oldim. Qo'ydim, qo'ydim. Oldim, qo'ydim, qo'ydim. Ha? Ol, 16 ta men o'ynab turaveraman. Bo'ldi, 10 yetadi-ku shu. Nima deding? Versak qo'y. Senda kech tushyaptimi? Menda ekan. Menga bitta divan tashlab yubor, menda ikkita bo'lib qoladi, senga bittasini beraman. Yo'q, men o'zi divan ana qilib. Divan qilib tur, men qaytarib beraman senga. Divan qo'y, ikki, menda ikkita bo'lib qoladi hozir. Men qani sendan beraman. Menga ber, menga berib tur, divanni ber, ber, menga ber. Ki bitta o'rimcha kelsak. Berdim, hozir. Bering menga. Hozir ikkita bo'lib qolsin. O'zimga tashlab uxlamay turay. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana bu senga. Ular versak qo'yib yubor. Bor, keyin o'rgimchak o'ldirib kelaman. Bitta o'rgimchak yetar menga. O'zim bitta divan yasayman. Bu divan turib tursin ham yerda. Uxlaylik. Uxlamay tur, bitta o'rgimchak o'ldirib keling. Verstagini olib tur. Hozir. Ana o'sha o'rgimchak kelib oldi. Qani? Verstagni oldi. Qani o'rgimchak? Ha. Ha? Ana. Qani? O'ldirib kerak, o'ldir, o'ldir. To'g'ri tushsin. O'ldir. O'ldir. To'g'ri tushdimi? Miyoli, ket, uxlaymiz endi. Bitta to'g'ri tushdi. Qani? Yetar bizga. Uxla. Men ketdim. Uxlarmi? Opam chaqiryapti. Nimaga? Telefon tashlab ketib. Ol. Bo'pti, ana qilamiz. Ertaga o'ynaymiz. O'ynamasak-chi. Ma, narsalarni senga tashlab qo'y. Xo'sh. Ma. Ey, biza shu yerda tug'ildik. Yo'q. Qayerda tug'ildik? Aha. Qarang, mana shu yerga biza ay eshak Qum sachyapti. Ha. sandig'imizga solib qo'yamiz. Sen solib qo'y, menikidan. Vohid katta. Ey, mana meni narsalarimni ham solgin, ha, mana. Hamma narsamni senga tashlayapman. Siz soling o'zingiz. Ye. Alohida. Soling yoki o'zingiz alohida. Tumi kelyapti. Eshak. To'lib qolar ekan. Bitta yana bitta sandiq esa. Siz ham soldingizmi? Ha. Nima solasiz? Nimaga? Endi biz qanday qilib bu yerdan anaqa qilamiz? Mayli, yana bitta sandiq yasa bo'lsin. Sandiq yasa, sandiq yasolmayman. Hamma narsani qo'yib bo'ldim. Siz yasang. Bitta versak olib turib, bitta sandiq qo'yamiz, bitta sandiq yasaymiz. Ha, ketyapmiz. Bitta sandiq yasaymiz. Bo'y aka, ketishim kerak. Kim berib turing? Ketyapmiz. Berib turing hozir. Hozir. Ey, biz уже anaqa bo'ldik. O'ldirmoqchiman men buni. Yo'q, o'ldirma. Bo'y aka, bo'y. Qotyapti. Do'stlar, qotyapti. Nechinchi sinfsiz? 7. Reklama bo'lib qoldi. Reklama bo'lib qoldi. Yasangda yoniga qo'yib qo'yavering. Reklama bo'lib qoldi. Mana meka qo'ydim. Sol sen ham narsalarni. O'zingizni